Omon musiz, azizim? Insonlarni bir-biriga bog'lovchi narsa bu munosabat. Bu muloqot. Ana shu muloqotning doimiy bardavom bo'lishi insonlarning bir-biriga bo'lgan sadoqatiga bog'liq desak, nima dedingiz? Aslida sadoqat bu qanday tushuncha? Bu qanday tuyg'u? U tug'ma bo'ladimi yoki keyin tarbiyaning mahsulimi? Bugun aynan mana shu savollarimizga O'zbekiston xalq shoiri Sharifa Salimovadan javob so'radik. Sharifa opa, insoniy fazilatlarning eng go'zalilaridan biri bu sadoqat, sodiqlik, to'g'rimi? Sadoqatga ham tarbiyalash kerakmi? O'rgatish kerakmi? Yoki bu qalban bog'liqlikmi, jisman ham ruhan bog'liqlikmi, nima bu? O'sha oilaviy muhitda eng birinchi beriladigan tarbiyalardan biri mana shu qalb tarbiyasi, sadoqat. Chunki bolalikka qaytgimiz keladi. Masalan, sen do'st bo'lsang, albatta do'stingni kamchiliklari bo'lsa yashirgin, yaxshi tomonlari bo'lsa oshirgin deydi xalqimiz. E'tibor beringda. Keyin deydi, og'ir kunida albatta yonida turgin. Do'st bo'lsang yonimda tur degan gaplar bor. Shu uchun masalan, bir inson ikkinchi insonga ro'baro bo'layotganda aslida ularning vujudi emas, ikkita qalb bir-biriga ro'baro bo'ladi. Ko'zi ko'ziga tushganda, fikrini nima qilganda shu o'ylaydi, biz bir-birimizga suyanch bo'la olamizmi, taskin bo'la olamizmi, yanada bir butunlikka aylanamizmi? Endi sadoqat masalasida sadoqat ham shunaqa bir noyob bir gavhar. U hammaga ham nasib qilmaydi. Shu masalan, ko'pchilik holatda manfaat sadoqatni chekkaga surib qo'yadi. Bir chekkaga surgandan keyin bu aytganingizda yana jamiyatda turli xiliga illatlarni, fojialarni keltirib chiqaradi. Lekin biz agar ulug'larimizga e'tiborni qaratsak, tarixga qaraydigan bo'lsak, ulug'larimizni bir-biri bilan do'stliklariga odamni havasi keladi. Mir Alisher hazratlari bilan buyuk jomini do'stliklarini olib ko'raylik yoki Husayn Boyqaroqday shoh bilan birga partadan maktab partasi deb olaylik oddiygina. Ana shu joydan to oxirgi daqiqagacha masalan do'stligi va bir-biriga sadoqati. Mani bir narsa nihoyatda har safar hayratga soladi, ba'zan ko'zlarimga yosh keladi. Husayn Boyqaroq juda katta yurishdan qaytib kelayotgan bo'ladi safardan. Shunda Alisher Navoiy hazratlari bemor bo'ladilar. Aslida ularga turish mumkin emas, lekin chiqqandan keyin kutib olishlari kerak. Kutib olishlari kerak. Shunda ahvoli biroz bezovta bo'lganda menga ehtiyot bo'lib turinglar dedilar-da. Keyin Alisher Navoiy hazratlarini ko'rib Husayn Boyqaroq ular otdan tushadilar. Va shunda ikkita do'st, ikkita o'ta sadoqatli do'st bir-biriga shunday bir mana shunday quchoqlashib turganda shunday mana shu qo'llariga, shu yerlariga boshini qo'yib qushdan ketadilar Alisher Navoiy hazratlari. Mana qarang, ular bir umr birga bo'ldi, sadoqatli bo'ldi. Masalan, Alisher Navoiy hazratlari shunday bir do'st edilarki, bo'lmasa qanaqa butun hamma yoqni yakqalam qilgan bir shoir. Lekin masalan, Husayn Boyqaroqni har bir yozgan g'azallariga sharhlar berib, shuni chiroyli qilib, kitobat qilib, uni aytib berib, mana shunaqa o'zini bir mehr muhabbatlarini hamma tomonda isbotlaganlarda. Bu ma'noda mana shunday sadoqat o'ylaymanki, hammaga zarur va bundan jamiyat faqat yutadi. To'g'ri, to'g'ri. Qani endi sadoqatli do'stingiz bo'lsa, sadoqatli yoringiz bo'lsa, buni bahosi juda ulug'. Juda ulug', chunki sadoqat so'zini aslida sodiqlik yotadi. Sodiq bo'lish nima deydi? Boridan kechib, hammasidan kechib shu uchun xizmat qilish, shu uchun yashash degan ma'no. Lekin bunga qanday odamlar qodir? Inson bitta zaminda yashasa-yu, bir millatga mansub bo'lsa-yu, vataniga sadoqati bo'lmasa, bir oilada yashasa-yu, juftiga sadoqati bo'lmasa, ikkita do'st bir-biri bilan bo'lsa-yu, yo do'st kerak paytida unga sadoqat bildira olmasa, mana shu ma'noda qarang, sadoqat kriteriyasi qaysi joylarda buzilayapti yoki chekkalanyapti? Qachonki sadoqatni o'zini to'la anglab yeta olmagan odamlargina mana iloji boricha shu joydan, shu daryoni bo'yidan chekkaga o'tib ketayotibdi. Endi oilalari masalan buzilishi masalasi arzimagan narsa. Bir-biriga shu darajada mehr muhabbat bilan haligi
sadoqat bilan avval go'yoki bir shunday juftlikki odamni havasi keladi-da, shunaqa qilib to'y tomosha qilishadi. To'y nihoyatda chiroyli bo'ladi. Hamma aytiladi, hamma xursand bo'ladi, duolar qiladi va hokazo. Lekin ozgina yashagandan keyin qani o'sha sadoqat? Sadoqat yo'q. Yo unisida o'zgarish bo'ladi yoshlarni yoki bunisida. Va keyin natijada o'sha muqaddas bir oila degan ulug' bir dargoh bo'shab qoladi va bu narsadan juda ko'pchilikda keyin qalbi istirobga tushadi. Endi bu haqiqiy sadoqatmi degan nima bo'ladi? Tushuncha bor, lekin bu haqiqiy sadoqat emasdi shu yerda. U sadoqat ko'chasidan ham o'tmagan ular ayni paytda. To'g'ri. Endi bir ishga, kasbga, insonga, vatanga sodiq bo'lish uchun, sadoqatli bo'lish uchun u shuni qadrini bilish kerak nazarimda. To'g'rimi, qadrini baland tutish kerak. Hayotim shu bilan bog'liq. Busiz iloji yo'q. Umrimni mazmuni, zeb zinati mana shu inson yoki shu kasb yoki shu vatan deb bilsagina u sadoqatli bo'ladi. To'g'rimi? Qadrini bilmagan inson almashtirib ketaveradi nazarimda. Endi mana sadoqat haqida qarang, shoirlarimiz ham nihoyatda chiroyli yozganlarda, o'sha urush paytlarida, dahshatli urush paytlarida bir kunlik kelinchak, bir kunlik kelinchak, bir kungina yashagani, bir kungina o'sha nikoh kechasi. Ertasiga masalan urushga ketgan bo'lsa, to umrini oxirigacha eshikka termulib, ko'chalardan o'sha yorini bir izlarini izlab, mana shunday bo'lib sadoqatga haykal qo'yib olamdan o'tib ketgan. Bu o'sha bizni o'zbekimizni, xalqimizni o'zini bir timsoliga o'xshaydi-da mening nazarimda. Haqiqatan ham bizni xalqimizni agar umuman olib ko'radigan bo'lsak, shu darajada qalbi keng, shu darajada bir haliga yorug' dunyo bilan yorilganki, iloji boricha yaxshilik qiladi va sizga sadoqat bilan qaragisi keladi. Lekin hozirgi manavi tashqi ta'sirlarni olib ko'raylik. Biz internet deymiz, ommaviy madaniyat deymiz va yana boshqa jihatlarni olsak, mana bularning yoshlarni ongiga bo'layotgan ta'siri bizni bir ma'lum ma'noda jiddiy tashvishga qo'yapti. To'g'ri, to'g'ri. Aslida o'sha oilalardagi sadoqatning aksi bu xiyonat. Xiyonat. Kechaning aksi kunduz bo'lgandek, xiyonat sabab ham ko'p oilalar buzilib ketyapti. Va bunga afsuski nima deydi, chora topish qiyin bo'lyapti, oson bo'lmayapti. Lekin qushning ham uyasi buzilmasin degan niyatlar bo'lardi. Azal-azal bizda, to'g'rimi? Haqiqatan bu bizni tunu kun o'ylatadigan masala. Biz barcha tarbiyani oiladan boshlashimiz kerak. Oila eng muhim bo'g'in. Ana shu yerda bolani masalan to'g'ri qanday yo'ldan yurishi kerak va bu uchun masalan biz ilm bera bilishimiz kerak, ham hayot ilmini, ham mana shu zamonaviy ilmlarni, hamma ilmlarni berib boshlaganimizda masalan mutolaaga ham ko'nikma hosil qilishimiz kerak. Agar siz masalan umuman o'qimagan odamga 10 ta kitobni berib qo'ysangiz, shuni o'qi desangiz, u bir kun varaqlab ham ko'rmaydi. Chunki unda ko'nikma hosil bo'lmagan. Shuning uchun vatanga sadoqatli bo'lishi uchun ham, oilaga sadoqatli bo'lishi uchun ham, do'st-do'stga sadoqatli bo'lishi uchun ham, farzandlari ota-onaga sadoqatli bo'lishi uchun ham biz buyuk tarbiyani oiladan boshlashimiz kerak. Shunda juda ko'p narsalar o'zgarib ketadi. Bitta to'rtligim bor. Mayli, mayli. Ruxsatinglar bilan. Bu uyning g'ishlari ishonchdan edi. Bu uyning ustini edi sadoqat. Bu uyni qurgandim faqat do'st uchun. Unga qanday kirib olding xiyonat? Azizim, har kim o'zidagi bor ne'matlar bilan maqtanishni xushlaydi. Aslida maqtanchoqlik yaxshi fazilat emas-u, lekin sizning sadoqatli do'stingiz bo'lsa, sizning sadoqatli yoringiz bo'lsa, yaqinlaringiz sadoqatiga ishonch hosil qilgan bo'lsangiz, siz chindan ham baxtli insonsiz. Ishonchimiz, niyatimiz bir. Sadoqat hamisha insonlar orasida barqaror bo'lsin. Ayniqsa, vatanga bo'lgan sadoqat hayotimiz mazmuni bo'lsa, nur ustiga a'lo nur. Omon bo'ling, azizim.